Mekirgeo kampaniyasında jaŋılıklar bar eken, tuğandar. Jaŋı ekologiyalık taza densoluğa paydalı produksiyalar öndürülüp çıkarılıptır. Doktor Ali Çay. Doktor Ali Çay mana. Doktor Ali Çay haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, bu mahsulotimiz eng asosiy narsalardan bu 25 xil tarkibli choy. Ekol kompleksini ichishga yaxshi ekan-da, bu juda yaxshi bo'ladi, ya'ni. Yana bizda mana Ajva kompleks chiqdi. Ajva, Ajva. Bu ne bunun içinde? Ne var? Ajva xurmosi. Ajva deydi-ku? Ajva, ya'ni Makka Madina. Buni oldi? Bu shu kofe daraxtimizni rasa hosilga kirgan demasi. Bu yerdan ham ko'rsatishingiz mumkin mana. Bugacheyim biz bıltırkı yıldın cay ayında Kokongo gelip Mekirgeo kampanyasının Doktor Ali atalışındağı Dalışul Salamattık Bağın plantasyasını tartıp sizlerge körsötkön elek. Assalamu aleyküm urmattu Teskavar kanalının körücüleri. Kadırman mekendeşler, salamatsızlar mı? Kutmandu gününüzdür menen. Biz bugün Özbekistan Respublikası'ndağı Mekirgeo kampanyasının Kırgızstan'dağı Oştoğu ökülü Salimjan Mirza menen çoğu Özbekistan'dın Kokon şaharına geldik. Buga çeyin biz bıltırkı yıldın cay ayında Kokongo gelip Mekirgeo kampanyasının Doktor Ali atalışındağı Dalışul Salamattık Bağın plantasyasını tartıp sizlerge körsötkön elek. Mekirgeo kampanyasında jaŋılıklar bar eken, tuğandar. Jaŋı ekologiyalık taza densoluğa paydalı produksiyalar öndürülüp çıkarılıptır. Bizdin bul çıkarılışta ayağına çeyin körüngüzdür. Kirip hazır plantasyanı da tanıştırabız. Anan jaŋı produksiyalardı dağı tanıştırabız. Bizdin bul jerde atayın adister kütü atat. Biz buna Salimjan Mirza menen çoğu keldik. Jakşı kelip aldık inşallah. Jakşı Allah'a şükür. Jakşı kelip aldık. Bul jigitte jakşı tanıyısızlar. Salimjan Mirza. Mekirgeo kampanyasının Oştoğu Kırgızstan'dağı jalpele ökülü. Oşta atayın dükönü var. Atayın salamattık kengsesi var degendey. Ooba. Ошо адамдарды көрө турган өз үстүн аппараттарыбыз бар ошо ошто өз үстү. Кадимкидей эле ошо диагноздорду коюп, ошо дары-дармектер менен лечение кылып атабыз адамдарды. Жакшы эффекттер иншалла алабыз. Бул результаттар жакшы. Жакшы результат чыгып атат иншалла. Анан биз эмне үчүн бүгүн Коконго Мехиргеонун заводуна, плантациясына келип атабыз? Анткени жаңы продукцияларды булардын дүкөнүнөн көргөндөн кийин мен өзүм да кызыктым. Давайте, Салимжан, биз Коконго барып ошол жерде жеринен көрүп келели. Адистер менен жеринде мен мындай суроо-жооп кылайын, кандай дейсиң десем, жок деген жок, туугандар. Сиздердин ден соолугуңуздар үчүн атайын Коконго келдик. Доктор Али саламаттык багына кирип баратабыз. Адистер күтүп атат. Салам алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Ден соолуктар жакшыбы? Oho, jayında kelgen elek bul jer kanday gana sonun bolchu. Jıttar burkurap turchu, lavanda jıttanıp turchu tuğandar. Salam aleyküm. Kandaysız? Jaksızbı? İşleriniz jaksızbı? Salam aleyküm. Salam aleyküm. Kandaysızlar? İşleriniz jaksızbı? Menin atım Atakul. Menin ismim Hacı Murat. Hacı Murat eke. Mekirgeo kampaniyası şifokor terapiyosu kızma. Şul jerde. Kakras siz menen süleşetkemiz ha? Maşallah. İşler jaksı ile bulu ota? Jaksı, rahmat, özüle jaksı ki bolu. Mekirgeo, jalpı, jamaat, komanda işte otat pardon. Rahmat, doy jaksı, hamalar jaksı. Laboratoriyalarda jaŋı produksiyalar önünüp çıkıp atat. Albatta, şu Mekirgeo kampaniyası şu 92-nji ýyl täşkil topgan bolup, asosçymyz Alijon Abdurazzoq bolady. Şu mahsulotlarymyzy özümizde hiç kandy kimikat wasitalarsız tabii yetiştirip, tabii mahsulotlar hozirki günde halkımızga yani hem yetkizip berip, şifa ulaşyş bilen maşgullar hozir. Mana özümizde sizlerge özümiz Doktor Ali klinikası hamda özümizde yetiştirýän mahsulotlar haqida kısaca malumat berip ötämiz hozir. Jakşy eken anda. Jaŋı produksiyalar tanıştırasızbı? Albatta, hozir tanıştırıp ötämiz. Jakşy eken. Jaŋı produksiyalar Kırgızstan'a Kırgızstan'ga da jetip barıp turup, Salimjan'dın Oştoğu dükönünde şu salamattık kengsesinde turat eken. Bu kişine bere turgan da suroolor bar, sizge de bere turgan suroolor bar. Ekeňiz-dörgö suroonu berip, jooptorun alıp men elge jetkireyin. İnşallah. Girelim görelim. Böyle. Kana. Biz hazır. Plantasyanı polnüstü tartıp körsötöbüz tuğandar. Biz menen çoğu bolup beriňizler. Bismillahirrahmanirrahim. Negizi eske sala turgan bolsok, Mekirgeo kampaniyası buna Hacı Murat ağabız aytkanday 1992 jylı Alijan Abdurazakovtun negizdöösü menen açılgan eken negizi. Bul jagy nele? Mana Doktor Ali klinikamız. Klinikamız joylaşken bir yerde 6 şifakorlarımız oturup Rufus aparatı yordamıyla diagnostika kılıp bemorlarga şu yerde leçine beriler. Bir yer hazır şu emi olup kalgan.
Tolka doktorlar oturadı. Tolka doktorlar oturadı. Diagnostika merkezi, şifakörler kabulüge uçurab, mahsulotlar yazıp, resept asosida, aplikamizga kirib, şu yerdan maslahat olib, mahsulotlar xarid qilishadi. Hamda uyda davolanish kursli chinasi boshlanadi. A, produksiya bu yerda? Produksiyalar bu tomonda. Yaxshi ekan, qana, yuringizlar. Ko'rilishi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Qandaysizlar? Yaxshimisiz? Sog'lomsizlar, yaxshimi? Ishlayotasizlarmi? Yaxshimisiz. Qandaysiz? Yaxshisizlarmi? Sog'lomsiz. Oho. Biz Qirg'izistondan keldik. Juda yaxshi, tabrik. Yaxshisizlarmi? Shukr. Mashalloh. Ko'p narsa chiqib turdi-ku, ha? Buna qaraңızlar, Mekrigio kompaniyasining negizi produksiyasi mag'ada jag'at, antkeni men o'zim dagi ichib yurgan odam qatori shu produksiyalarni sunishtaymi bugundar? Химия вообще қошылбайды, а? Химикат. Бизде махсулотда эч кандай химикат, махсулот воссталар қошылмайды. 100% табиий халол махсулотлар. Өзимиз 100% табиий. Табиий. Таза. 100% табиий таза махсулотлар. Жақсы. Сон, жаңы нәрселер көп чыгыптыр, а? Силерге, Мына чекеден көрсөтөрүчү. Мына бул жаңы чыккан окшойт. Ушул боюнча айтсаңыз. Бу мана доктор Али чайыбыз. Doktor Ali Çay. Doktor Ali Çay mana. Doktor Ali Çay haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, bu mahsulotimiz eng asosiy naqlarimiz. Bu 25 xil tarkibli choy. 25 xil tarkib, 1 2 3 4 emas, 25 xil tarkibli yog'li choy bu degani bu organizmni 25 xil kasalliklarda davolab, unga uchrayotgan har xil virusli, bakteriyani shamollashlarni oldini olib, keyinchalik bo'ladigan kasallarni oldini olib turadi. Oho, 25 turdagi. Bundan tashqari birinchi navbatda bosh miya qon aylanish sistemasini yaxshilab beradi. Cherepnoy davleniya bor, xotira sustlashishlar bor, ko'rish qobiliyati buzilishi hozir juda ko'p chillarda kuzatilyapti. Uyqusizlik, asabiylik, bosh miyada shovqinlar. Shularni yo'qotishga yordam beradi. Chunki tarkibida lavandasi bor. Bundan tashqari mahsulotimiz nafas yo'li shamollashlariga, pnevmoniyadan keyingi holatlarda, bronxitlarda, astma holatlarida yordam beryapti. Ko'p yo'talishlarda, undan tashqari yurak quvvatlanish holatlari hozir juda ko'p. Yurakda quvvatlanish, stenokardiya, taxikardiya, bradiyakardiya holatlari bor. I qon tomirlarida qon aylanish sistemasini yaxshilab beradi. I qon suyultirish xususiyatlari bor mahsulot. Qandida suyultiradi. Qonni suyultirib beradi, tarkibida zaytun bor. Bundan tashqari bu bo'g'imlarda, ya'ni umurtqalarda bo'layotgan muammolar, osteoxondroz, grije, bo'g'imlardagi shobadalashlar, artritlar, poliartritlar. Bularda ham yordam beruvchi mahsulot. Shug'ada yaxshi. Tarkibida papayi, papayi moddalari bor. Bundan tashqari yana aytib o'tadigan bo'lsak, oshqozon ichak faoliyatida bo'layotgan buzilishlar. Ya'ni oshqozon ichakdagi yaralar, hazm sistemasidagi buzilishlar, o't qopi yallig'lanish, xolestitit holatlar, o't qopi bukilish. O't qopida hozir kunda juda ko'pchilikda uchrayapti, tosh tuzlar, qumlar bukilib qolgandan keyin toshlar ko'payib ketdi. Shularni bu mahsulot ichib yurganda shu toshlarni erish xususiyatlari ham bor. Eritadi tog'i. Eritish xususiyati ham bor, unga qo'shimcha shu tosh tuz to'planishini oldini olib turadi qumlarni. Mashalloh. Oldini olib. Bundan tashqari mana jigar faoliyatida buzilishlar, gepatitlar, gepatoz, jigar yog' bosish holatlari. Bularni bu jigar faoliyatini pulni yuvib tozalab beradi. Qonni filtratsiyasini yanada yaxshilab beradi. Demak, bul chay kompleksli chay turibdi-ku? Kompleks. Ha, buni yana qaytib o'tishimizki, erkaklarda uchrayotgan prostatit shamollashlari, tarkibida kipri, ya'ni ivan chay qo'shilgan bo'lib, bu imni erkaklar prostatitini shamollashi, prostata adenomalarini so'rilib ketishga yordam beruvchi mahsulot hisoblanadi. Ha, immun sistemasini mustahkamlaydi bolalarda, gijjalar haydashga, qabziyat holatlari, kalit holatlarida yordam beradi. Bundan tashqari, hozir nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda eng asosiy kasalliklardan biri semizlik. Ortiqcha vazn bor. Organizmda bir oy davomida iste'mol qilayotganda pulni yog'larni terish, parchalash xususiyatiga bor. Choyimizni yana bitta mahsulotimiz bor, detoksium balzami bilan birgalikda iste'mol qilganda ortiqcha vazndan butunlay xalos bo'lish imkoniyatlari bor. Chunki bular organizmni ham tozalab, yog'larni pulni parchalash xususiyatiga ega. A, tegi detoksium bilan birga ichish kerak. Detoksium bilan birgalikda iste'mol qilganda bu mahsulotda detoksium degan balzamimiz bor. Mana ochiq holatda ko'rsak, bunimiz sok. Sok qadimgi deyilmi, siropda tug'anda. Men o'zim ichib yuraman shularni. Pastani ichib yuraman. Bular kompleks ichganda qon tomirlarida yig'ilayotgan xolesterin, tromblarni ochilishiga yordam beradi. Xolesterin miqdorini qon tomirda kamaytirishga, undan tashqari tanadagi yog'lar, qorin bo'shlig'idagi, gavda qismidagi, oyoq sondagi qismidagi yog'larni organizmga mutlaq ziyonsiz erish xususiyatlari bor. Shunaqa kompleks. Ekon kompleksni ichgan yaxshi ekanda, bu juda yaxshi bo'ladi, yana ham effekt kuchayadi. Bunda misol uchun 1 oy bo'lsa, 15 kunda rezultat yana tezlashishni boshlaydi. Yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Zo'r chay ekan. Salimjon, bora bundan-a? Bor. Sizning do'koningizda? Ho, bizda. Qanchadan sotiladi shu?
Hop, o'shda sotilib turgan bazı doktor Ali çayının bazı 2,5 ming so'm, detoksiyonning bazı 1200 so'm. Detoksiyonning bazı 1200 so'm. A bunun içinde paket bo'ladi mı? Qanday bo'ladi? Jo'q, bayg'inda jo'q, bayg'inda rasipnoy bo'ladi. Ha, rasipnoy. Rasipnoy bo'ladi. Ha. Voy, jalbiroqqa. Jalbiroqqa o'xshagan rasipnoy bo'ladi. Rasipnoy ham yana aytib o'tamiz, nimaga rasipnoy deyish mumkin? Chunki filtr paketda qolgan insonlarga qulayroq ishlashingiz mumkin. Agar bu rasipnoy holatda degani, bu aytib o'tdik boshda 25 xil giyohli. Bu giyohlar choyimizga bir xil holatda filtr paketga tushganda tarkibi yanada kuchayadi. Xususiyatini yo'qotmagan holatda, shuni hisobga zavarka holatda beriladi insonlarga. Chunki, hurmatli bizning ko'ruvchilar, men eskertib qo'yaman, endi sizlar bu jigitdin Hajimurat akamizning tilini yaxshi lab tushunib olsangizlar kerak. Negizi qirg'iz, o'zbek tilini, o'zbek qirg'iz tilini yaxshi lab tushunamiz to'g'rilar. Albatta. Ankeni o'z-o'zimizning tilimiz bilan bir-birimizni tushunib sulash o'tamiz. Albatta. Yana boshqa mahsulotlarni tanishtirib o'tayotgan bo'lsak. Tak, dag'im nelar chiqqan aka? Yana bizda mana Ajva kompleks chiqdi. Ajva, Ajva. Bu ne bunun ichida? Ne bor? Ajva xurmosi. Ajva deydi-ku? Ajva, ya'ni Makka Madina navarda yetishtirilayotgan ajva xurmosidan tayyorlangan shifobaxsh balzam, tabletka kremlari bor. Aytib o'tdik, hozirgi kunda kamqonlik, qon bosim, bo'g'imlarda shobodalash, og'riqlar, nerv shamollash, yuzda teridagi muammolari ularda krem yordam beradi. Ha, shuning kremi bormi ichinda? Kremi bor. Buni ochiq holatda yesa kremi mana bu holatda bo'ladi. Ha, buni korobkaning ichindagi ushul bu. Kremi bo'ladi. Bu kremi yuzdagi ajinlarga, bo'g'imlarda shamollash, nervlarda shobodalashlar bo'ladi. Uch shoqli nervlar shamollashi bor. Shularni yo'qotishga yordam beradi davolash. Demak, bu kosmetikski o'qildi. Kosmetikski, undan tashqari bo'g'imlardagi asosiy muammolar osteoxondroz grijlarida, bu artrit holatlarida bo'g'imlarda shamollash bor, bu yordam beruvchi mahsulot hisoblanadi. Bu o'zincha deb sotiladimi bu yerda? Yo'q, bu shu ajva kompleks asosida tayyorlanadi, chunki korobkaning ichida. Ha, bu ajva kompleks to'g'ri ko'pchilik aytishi mumkin, bu misol uchun bo'g'im og'rimaydi, terimda muammo yo'q, ishlatishi mumkin emas. Yo'q, buni misol uchun oddiy nafas yo'li shobodalashlar, oilaviy apteka xizmati sifatida ham foydalansa bo'ladi, chunki oilada bo'ladi, shamollashda burun atrofida, shu ko'z shobodalashlar atroflarga surganda nafas olganda nafas yo'llarini ochib berish xususiyatlariga ega bu. Uni tarkibi ichida ham tabletkasi ham bor, tabletkasi kalsiyga boy. Tabletkada bo'ladimi? Tabletkasi ham bor. Tabletkasi bu kalsiyni ko'paytiradi organizmda. Organizmda kalsiyni ko'rsatadi. Kalsiyni modda almashuvini yaxshilab, kalsiy miqdorini bir xilda me'yorda ushlab turadi. Bo'g'imlarda ham og'riqni yo'qotib beradi. O'shunda krem bor, anan tabletka bor. Dag'i boshqa biznes sirop bor, balzam holatda mana ajva balzami. Ha, buni oldi. Mana ajva balzami bor. Ajva balzami asosan shu aytganimizdek qon ko'paytirish, hujayralar shamollashlari, keyin tarkibida ihinatsiya bor. Ihinatsiya bu tabiiy antibiotik. Antibiotik degani bu degani nafas yo'lidagi shamollashlari, bo'g'imlar shamollashlari, organ nafas yo'lidagi mana pnevmoniya, bronxit shu shamollashlarda oldini olib turish xususiyatlariga ega. I bosh miyadagi qon aylanish sistemasini yaxshilab beradi. Bundani kompleksni ko'taradi-ku? Kompleks holatda. Immunitet ko'taradigan. Immunitet ko'taradi. Endi nafas yo'llari deganda dem oluv yo'llari deb tushunamizmi? Bronx yo'llarida. Shunday tushuningizdir, nafas yo'llari deb atadi. Yaxshi narsagina, buni qarangizlar, atay Najva degan bunday kompleksli produksiya chiqibdir. Ichinda krem bor ekan, bir mundanday atay butilkaning ichida sirop bor ekan, undan sirtqari shu tabletkasi bor ekan, kalsiy sostavida. Yaxshi ekan-da? Bu qancha turadi ekan-da? Sizlarda O'zbekiston. Sizlarda qancha turadi? Bizda 690 ming so'm turadi. 690 ming so'm. 690 ming so'm. So'mga? Bizga so'mga qancha bo'lib qoladi bu? Var mı hoşta? 690 milyon motoran milyonda, şunda hazır bazı 7 milyon, 6900 milyon oldu. 6900 milyon oldu. 6900 milyon oldu. Bizde birok hazır aksiye büttü, aksiye bol otkan bazı 2,5 milyon, cönü kösatlı otkan bazı 3,5 milyon. 50-50 arzanda bizde. Sebebi bu neresi bizde eksport bolup, import bolup geri otkan için bizde arzan. Import. Import bo'lib kirayotgan chaqiz, biroq O'zbekistonning ichki bozorida bu narsa bosi o'ta yuqori. Ha, O'zbekistonning ichida bosi yuqori. Bosi yuqori. Shu narsani tushunib olaylik. Salimjon esa davbi narsani aytadi. Demak, sizlar import bosi bilan olasiz. Biz import bosi bilan olamiz biz. Import bosi. Kevir odamlar so'rashi mumkin-da, masalan, munavni O'zbekistonning Qo'qondan bor ko'proq olib kelib turgan bo'lsa, Qo'qonda arzonroq bo'lishi mumkin degan so'rov sizga beriladi-da. Beriladi. Ha, o'shunda bu yoqda Qo'qonga kelib Dalışıl plantasyondan alıp gitkenge karaganda sizden aldığın arzan mı? 50-50 arzan mı? 50%'ını alıp attı. Например, bir yaktan gelip, например, 6,5 milyon alıp atıkan bozsa, bizde azırkı bağda 3,5 milyon alıp.
3,5 som. Biroq o'tgan aksiya bo'ldi, aksiyada 2,5 som sotganmiz. Biroq aksiya bitdi. 23-chi martga chein aksiya deganmiz, biroq aksiyamiz bitdi. Oshonadi. Biroq osha medagim, doktor Ali choydagim, bu yerda nech pul, bu yerda beti doktor Ali choy 349 ming. 349 ming. 349 ming 3,5 ming som bo'libdi. Bizda 2,5 ming som. Mana choy, doktor Ali choy. Doktor Ali. Yaxshi, mo, yaxshi mahoch. Demak, tushunikdi. Hajvani da tushunib oldik. Sumbul shifo, bulama, murdagi produksiya, bu da yaxshi narsa. Bu yerda qarangizlar, but organizmga qaysi organlarga foydasi bor ekan, bu dagi bu yerda yozilib turadi. Так, mana olim ne? Bu da yangi chiqdi. Bu doktor Ali balzamimiz. Bu organizmdagi shamollashlarga qarshi antitsiliyani, mikrobakteriyalarga qarshi organizmni olish jihatini kuchaytirib beradi. Yo'q, shamollash kiryapti, uni davolashga organizmni qarshi atvet jarayonini tezlashtirib beruvchi xususiyatga ega. Undan tashqari, jigar yog' bosishlarga aytib o'tgan, jigarda masalan filtratsiya jarayoni, gepatit holatlarida qon ko'paytirish, oshqozon osti bezi faoliyatini yaxshilab beradi, CD yo'li shobadalashlarida buyrakdagi shamollashlarga yaxshi. Shularning barligi nazar. Bosh og'riqlarga, bunday holatlarda yordam beruvchi balzam hisoblanadi. Bulda. Yaxshi, yangi chiqib turadi bulda. Yangi chiqqan produktsiyamiz bu, yangi mahsulotimiz. Yaxshi ekan bulda. Buni dagi tushunib oldingizlar. Так, bu yoqda detoksiyaman demi, men sizlarga tushundirdim. Buni men o'zim ichib yuram. Bundaycha aytganda, negizi ichki organlarni tozalaydi ekan, anan bo'rni tozalaydi ekan, ha? Organizmda yig'ilgan bo'lmasa shlak, toksinlar, gijjalar, bolalarda uchraydigan kattalarda xaltasini tushirish jarayoni bor. İç qurtlarını da tushiradi da bu. Yaşbaldarga da yaxşı. Toksinlargacha tozalab tashlaydi. Qonni pul tozalash xususiyatlariga ega. Yaxshi produktsiya. Так, detoksiyamni gördük. Так, bunalar erkaklar uchun deydi-ku bu. Bu erkaklar uchun ekan-da? Ha, bu erkaklar uchun bu kompleks holat, ya'ni rohat seriyasi desegan bo'ladi. Rohat tabletkasi, rohat yog'i, rohat surtishga, prostata bezlariga. Rohat eliksir holatlarida tarkibli rohat seriya hisoblanadi. Ha, bular barligi biri sirop turunda, biri tabletka turunda, biri krem turunda, biri sirop turunda ekan-da. Kompleks holatdagi lechiniya. Ha, kompleks. Kompleks holatda prostata bezi adenomasida, prostata bezi, prostatitda, shamollash, prostata bezini ishib qolish xususiyatiga quvvlar to'planayotgan suyuqlik CD yo'llarini ochib berishga. Jinsiy quvvatni oshirishda, jinsiy a'zolarda qon aylanish sistemasini yaxshilashda bepushtlarga yordam beruvchi mahsulot hisoblanadi. Yaxshi. Mirzalar uchun, erkaklar uchun yaxshi ekan. Buni dagi ko'ringizlar, bu negizi o'shqa borib qolsa kerak. Salimjon qayoqqa ketdi? Salimjon? Rahat o'shqa bordi? Yo'q, o'shqa borgan yo'q. Rahatning zamenchisi bor bizda. O'sha xuddi shundan chiqqan eliksir o'sha mes bor, Hauma kapsula bor bizda. O'sha Qirg'izistonga import bo'lmoqbar. Qirg'izistonga import bo'lgan yo'q hali. Emi chiqadi, importda bor. Zakazda bor, emi chiqadi. Emi chiqadi. Yaxshi ekan. Son. Rahat tez kelib qo'yingizlar. Так, bu yerda bunda da bir nesi var ekan. Bunda yangi chiqqan o'sha, bilmaymi? Doktor Ali yog'i, ya'ni doktor Ali yog'i bu tarkibida rastorupsha bor. Ya'ni rastorupsha tarkibida slimariy moddasi bo'lib turib, siroz holatlarida, jigarda siroz holatlarida bu gepatitsitlar tiklab beradi. Gepatitsitlar. Gepatitsitlar, ya'ni o'sha jigarda nekroz bo'lib, hujayralar o'lib qolishining hisobiga jigar qurish, ya'ni chirish holati kuzatiladi, nekroz holatlar. Bu jigardagi gepatitsitlar tiklab beradi hamda qayta jonlantirish xususiyatiga ega yo'q. Bundan tashqari, oshqozon ichakdagi yaralar davolashda juda foydali hisoblanadi. Og'riqlarda ayniqsa hozirgi o't qopidagi og'riqlarda juda foydali yo'q hisoblanadi. Demak, bu og'riqlarni yaxshi turmaydi? Albatta. Gepatit. Albatta. B. Gepatit B, D, C turlarida. Juda yaxshi yordam beradigan mahsulot hisoblanadi. O'sha gepatitni ketiradimi? Gepatitni ketiradi. Gepatitga kompleks, ya'ni aytib o'tganimizdek, kompleks beriladi. Gepatitda qondagi miqdorini yo'qotish uchun. Kompleks. Detoksiyoma, doktor Ali choyi, yog'lar bilan kompleks holat. Ha, kompleks. Jigar o'z xususiyatlarini qayta tiklash uchun yog'ni o'z xususiga kifoya. Ha, buni olib o'z ichiradi. Ha, tushunibdi. Bo'g'irga yaxshi ekan, to'g'ridan. Ushini da eslab qolingizlar. Doktor Ali mayi. Так, bunu da sıra koyasınlar mı? Bu yaqta da bayağılı jangaq mayı, zaytun mayı, papaya mayı, murdağılı produksiyalar ekan. Tibet maslası var ekan. Bunu da yaxşı, bunu jana Salimjan murda mağa da bergen men baldarıma. Bu bayağı öpkö joldoruna yaxşı, demal organı. Nefes yolları, yuqarı nefes yollarına ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi mahsulot hisoblanadi. Jötelge de yaxşı. Jötellerge yaxşı. Tibet maslası deb qo'yatgan bunu. Yaxşı.
Buna olur mu? Hazır ki bana bu yenge mahsulatımız, yani organik, organik çiş pastası. Aha, zumni pasta o? Pasta. Organik halat deyisi, mutlak ziyansız. Bolalar gem, yaş katları, yaş cinsellemedi bu mahsulatımız. Çişlerde toplanıyordukken sargayış halatlarını yukatı berer. Kariste aldığını aladı. Yenge çıktı bu? Yenge çıktı bu mahsulatım. Çişlerdeki ağrıq, nakş, hitler, şunlar yukatı berir, şüksiyetik iyi bu mahsulatımız. Aha, yakışık. Faydalı. Apar pil cuvup görüyorduk hemizde. Canı zumni pasta çıktır bu kadar. Yaxşı. Bayağı ile lavandadan casalgan balış, paduşkalar. Gördünüz mü onlar? Bunu şu hoştan, çalıncandan sorasanızlar, şu dükkanın da var. Şu karopkamenin alıp arıp, başınızlara koyup, çatıp, esalaslar. Nirt ayağı ay. Esaldırat. Bulacakta, tak, uşul ile prodüksiyonlar iken, ha? Tak, bunu alacakta atsa. Asalder var iken, ha, bulacakta? Tak, imbir asali, helva deyit, ha? Macun deyit. Bulçuk. Bu papaya meyvesi asalda. Yani bu onkologik kasallarga, onkologiya, kimyoterapiyalarni olishdan oldin yoki olayotgan jarayonda iste'mol qilib yursa shu onkologik hujayralarni yo'qotishga yordam beradi. Undan tashqari bo'g'imlardagi astaxandr o'zi grijalarga yordam beruvchi mahsulot hisoblanadi. Yaxshi ekan. Yaxshi ekan. Onkologiyalik og'rularga yaxshi ekan to'g'onlar. Mana kimyoterapiyada yurgan, kimyoterapiyaga yaqin borib qolgan, shu kategoriyaga yaqin borib qolgan onkologiyaga o'rularga papaya mevasiga qo'shimcha doktor Ali asali bor. Ha, bu mu? Kompleks holatdagi 6 ta dona bo'ladi ichida, shu onkologik kasallarga, qon ko'paytirish holatlarida, oshqozon ichaklarida bo'layotgan og'riq, shobalar, meteorizmlarda, kalit holatlarida, i nafas yo'llarida, bosh miya qonaynashtirishlarda yordam beruvchi mahsulot son doktor Ali asali eng kuchli asallarimizdan biri hisoblanadi. Doktor Ali asali. Doktor Ali asali. Buning ichinda bo'ladi shunda. Ichinda bo'ladi. Hmm, açık halatını koyduk. Ha, bunu yaktı da var iken ha? Aha. Bu tavanda açık halatı için Doktor Ali Asali bana. Ha, bundan da turadı. Gelin izler, görüp koyalım. Doktor Ali Asali şu halatta buladı. Bunu 6 gram da karopkanın içinde olurken bunu aslında kılar. Tek, Doktor Ali Asali deydi. Bunu kişinin bankada olurken 6. 6 bankada olurken ha? 6 bankada bo'ladi. Bu jigar davolash, jigarni tozalash xususiyatlari. Onkologik kasallarga aytib o'tdim. Nafas yo'li kasalliklarida, oshqozon ichak faoliyati buzilishlarida, bo'g'imlar shobodlash, nerv shomonlashlarida yordam beruvchi ko'rish qobiliyatlarida ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bolalardagi aqliy jismoniy faoliyat, immun sistemasini doim mustahkamlab ushlashga, organizmda virusli, bakteriyal shomonlashlarga qarshi olish kuch immunitetini kuchaytirib beruvchi hisoblanadi bu. Kompleksni semeniy ekan da. Semeniy oilaviy iste'mol qilsa bo'ladigan asal. Yani bunlar da veriyotkanda ölçümlerin aytasılar da instruksiyası. Elbette her bir mahsulatımızda içi de uz instruksiyaları var. Yaşlar yakınca, kodlar yakınca maktabı istemeye kılınışı. Yaşı. Bunun ancakta da bir bankada asal görüp kaldım. Bunun hakkında asal. Bu asal mi? Ne bu? Bu rahat asalı. Rahat seriyası ayeti bulduk. Bu asasen şu erkekler prostatitlerine. Cinsiye azalarda şamanlaşlarına. Rahat seriyası kompleks halatta verilirdi. Bu erkekler için yakıştır bu abi. Erkekler için güzel. Mırzalar, görünüz mü ona? Yani Salimcan'dan sura ister. Şu rahattan geldi ve rahat asali geldi ve de sorup görünüz mü? Şileşip göröstür değil mi? Salimcan, gel sen buna rahat. Var. Boşka vardı bu? Var. Buna da? Var. Doktor Ali rahat bu? Rahat değil. Var. Erkekler için sura adam da? Var. Bize gelgen. Erkeklerin kuvvetini aşırı mı? Elbette. Erkekler kuvveti cinsi azalada kan aynen sistemesini yakışla bir adı. Kuvvetini aşırı şey bu neş bul bir adı? 150 misal. 150 misal bol adıyan bası, 1 misal bol adıyan bası bizde bunun bahası 1200 son. 1200 son? İmbritni bahası 1200 son. 500 gram mı ki de? 500 gram ya. 1200 son doğanlar buna, karanızlar. Yakışı neyse, buna goji asali de varken ha? Gözce asalı da var. Gözce asalı. Ayalılar için çünkü. Ayalılar için de bir nesil var mıydı? Bu hazır ayeti butkenimizde rahattan taşkarı berçe mahsulatlarımız yok cinsellemeydi. Oylavi istimal kılsa buladı. Rahat asasen erkeklerge. Kalgen mahsulatlarımız misal için ayollar tabli etkisi. Deteksiyon balizamız. Doktor Ali çayı. Doktor Ali yağları. Doktor Ali siropları. Doktor Ali asalları bu ayollarda uçrayatken miyoma, kiste. Jinsk tarafta kiste şamanlaşlarige.
virüsli holatlarda, gerpes holatlarda ichki organizmda quvvatlanish holatiga homiladorlik holatlari juda kam uchraladi. Shu homiladorlik bo'lishga tayyorgarliklar, shu ichki gormonal buzilish, klimaks holatlarida yordam beruvchi mahsulotlar hisoblanadi bular. Ular bor albatta. Bor deymiz. Ana buni alatonni aytib qo'yib, bular chishayishi ham bular. Bu alato balzamimiz 250 ta davlat ichida oltin medal sohibiga aylangan. Bu mahsulotimiz organizmda infeksiya, viruslar hamda organizmda yig'ilgan shlaklar, toksinlar, gijjalar barchasini bitta qo'yma tozalash xususiyatlariga ega. Bu tarkibida achchiq tarz bilan papaya xususiyat, papaya tarkibida bor. Achchiq tarz bilan. Men ichib ko'rgim. Voy voy. Organizmni tozalaydi, biroq ichida o'tkiradi to'g'andir. Та, жакшы. Негизинен ушул продукциялар экен. Ана бул жерде ушул Mekrigio компаниясынын атайын сыйлыктары бар экен. Ушундагы биз көрсөтүп коёлу. Бу жерде кандай сыйлыктар бар? Ажымырат экен. Бу талган медалдары эмелер экен да? Bu aşı Doktor Ali Klinikası Mekrigio kompaniyasının olgan yutuqları, yani mana en asosiylardan birini aytib o'tadigan bo'lsak, o'zimizning asoschimiz, yani Abdurazzoq Alijonov asosan yaqin kunlarda o'tgan yili o'zimizning prezidentimiz tomonidan salomatlik ordeni bilan taqdirlangan, birinchi o'rinda taqdirlangan, shu o'zimizning prezidentimiz tomonidan berildi, topshirildi. Mana Alijon Qaniyevichning otiga berilgan atayin salomatlik ordeni ekan to'g'andar. Mana prezidentning Mirziyoyevning qo'li bilan atayin shunday orden berilibdir. Qolgan emi shu kompaniyaning ko'rgazmalarida olgan sertifikatlarida halol sertifikat, Yevropaga eksportdagi sertifikatlar aytib o'tamizki, mahsulotlarimiz boshqa davlatlarda mahsulotlardan farqli o'rinli oltin medal bilan taqdirlangan yutuqlari bular. Yaxshi. Yanada ishonch hosil qilish uchun bemorlarga shu bemorlar qo'rqmasdan iste'mol qilishlari uchun yana ham men daha bir nechta so'rab qo'yganda o'tamda, buna bu produktlarning barligi organizmga ters ta'sirini tegizmaydimi? Yo'q, organizmga hech qanday ta'sir ko'rsatish minus taraflari yo'q, qarshi ko'rsatmalari bularda albatta iste'mol qilayotganda har bittasi yo'riqnomasida yozilgan. Oshqozon ichakda qanaqa muammosi nima ichilishlari uni bo'ladigan bo'lsa, bizda shifokorlar bor, kelib maslahatlashib, yanada iste'mol qilishga yana ham ko'ngil xotirida iste'mol qilsa bo'ladi. Hech qanaqa ziyoni yo'q. Мен да бир нерсени сурап коюшум керек да. Негизи келген адамдарга мына продукцияңыздарды кантип сунуштайсыздар? Анын мындай дартын, анын оорусун кантип аныктайсыздар? Мен мисалы азыр келдим дейли. Менин оорумду аныктап анан кийин бир продукцияны сунуштайсыздар да. Кандай методиканы колдоносуздар? Avvalambor bemorlarimiz tashrif buyurgandan so'ng birinchi navbatda bizning Doktor Ali klinikamizga tashrif buyuradi. Bu yerga sizlarga tanishtirib o'taman. Bizda reception, ya'ni registratsiya holatlari bo'ladi hamda registratsiyadan so'ng mana shifokorlarimiz qabuliga kirish mumkin. Bu yoqda bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Bu yerda mana bemorlarimizdan o'chirdik. Qanday yaxshilarmi? Yaxshi. Bu yerda mana klinikamiz. Klinika. Bitta registratsiya holatlari o'tadi, bemorlar o'zining shikoyatlarini aytadi, shunga qarab turib bizga vrachlarga bo'ladi. Kimda qanaqa muammo? Jigarga bo'lsa jigarga, yurakda muammo bo'lsa kardiologga, onkologiyalar bo'lsa professorimizga, shunaqa bo'linadi. Ya'ni bu yerda boyaqa adistlerindagi professiyasi har turdi ekan da, bu yerda. Albatta. Yaxshi. Biz murda kelganda mana ol cho'ng zal bo'lchi. Бүт жана продукциялар ушул жерде болчу, врачтар да ушул жерде болчу. Азыр вообще заманбап клиника болуп калыптыр бул жер. Жакшы, сиздин өзүңүздүн адистиңиз терапевтпи? Мен өзүм терапевт. Терапевт. Бул мен ошо өзүмүздүн хана бу тааныштырып өтөдүгөн болсок, бул жерге мен беморумуз тааныштырып жүргөн болсок, таклиф кылам. Бул жактасыз. Таклиф кылгандан кийин бизде мен Rofes аппараты бар. Rofes? Rofes аппараты бар. Бу организмде 18 та органдын функционал халатын айтып берет. Bu kompyuterni diagnostika uchun? Kompyuterni diagnostika. Ya'ni qo'lga qo'yiladi, qo'lga qo'yilgandan so'ng 3 daqiqa davomida organizm tekshiruv olib boradi. Qo'lni ich ko'rganlarda aytadi. 18 ta organni qanday ishlayapti, qanday muammolar bular chiqadi, shundan keyin savol-javob qilib bemor bilan diagnoz retseptlar yoziladi. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin organlarni ham, ya'ni kasalliklarga qarshi, gijjalarda qanaqa holatlar, prostatada, jigarda qanaqa muammo bo'lsa, yana ham yoritib ko'rsatib qo'yganmiz. Bemorlar yana tushunarli bo'lishi uchun. Salimjonda qanday metod? Salimjon, sizlarda shu metodni qo'llanasizmi? Yo'q, biz menda xuddi shunday Rofes bizniki o'sha alingdan metod. Cho'g' bular ishlatgan apparatdagi bizda ishlatamiz o'shunday. Shunda ele negizinde dartni aniqlab turib, undan produksiyani sunishda berasiz. Bizda xuddi shunday narsa. Shunday bo'ladi. Kesib tesh. Kesib tesh, kesib tesh. Kesib tesh, deysa.
Yaxşı, buna klinika yaxşı işləyib atıbdır mı? Bu yerdə hazır patientlər var ikən, kəvirləri sizdə kutub atıb şöyə də? Əlbəttə. Plantasiyanı tanışdıra turğan biri var? Plantasiyanı bir tepliçadan beri var, bir görüb qoyuruq. Əlbəttə, plantasiyadan çıxarmız. Hazır bizə şeyligimiz, yəni sizə tanışdırıb ötürdük plantasiyanı. Maşallah. Yaxşı. Professorlar da var ha, onlar mənə də bir mayek qılsam yaxşı olar. Əlbəttə var. Var. Onda ağa özünüzə vaxt bilərsiz. Kim görsətsə çıxalan da siz özünüzün patientlerinizi karar veririz, ha? Yaxşı. Tak, plantasiyanı hazır çıkıp görüyoruz. Biz bu yerde atayın plantasiyaya bölünen cigit bırakken, o şu cigit gösterdi bizge, inşallah. Şunday. Selimcan. Ha, bu yakta duruyor. Sardarcan. Selamu aleyküm. Kandaysın kam? İşlerin yaşı. Rahmat, Allah'a görüşürüz. Tamam, ne güzel. Tanış olup kaldık. Burada da gelirken de şu cigit tanıştırgan eder bizge. Kanday işler. Şimdi hoş geldiniz. Ola tamam. Yana bir bor. Mehrigi korxonasini o'sha plantatsiyalariga hozir sizni yana bir bor tanishtirib o'tamiz. Mana shu korxonada nimalar ish faoliyati, qanaqa ish faoliyati yuritilayotgani haqida bir chiroyli qilib tanishtirib chiqamiz. Yaxshi bo'lgan. Keling, Salimjon. Biz uchovlab cho'g'u tanishtirib chiqaldi. Ayavay yaxshi yerda bu yerchi. Bu yeri mana ko'rdingizlar, Xitoy klinika narjog'i, o'sha dorixonasi. Bu yerga yangi naves qurilibdi. Ha, o'tgan safar kelganingizda yozgi kunida kelgandingiz. Mana endi hozir erta bahor, uyg'onish davrida yetib keldingiz. Xudo xohlasa mana yerga nima plan bo'ladi? Xudo xohlasa bu yerimizda mana shu klinika tashkil qilganmiz, ko'rgan bo'lsangiz. Bu yerda mana shu yerda kelib sog'lom bo'layapti turgan bemorlarimizga treninglar o'tiladi. Ya'ni professor, shifokorlar tomonidan xalqimizni sog'lomlashtirishlik maqsadida ularga bo'lgan kerakli tavsiyalarni berib o'tiladi bu yerda. Ha, yaxshi. Qanaqa savollar bo'lsa, mana shu yerda treningda tashkil qilamiz. Savollar bo'lsa, bemalol berib, o'ziga kerakli bo'lgan javoblarni olishligi mumkin bo'ladi. Ta, buni qarabildi qarangizlar, bu yoqda yana balmuzdoq beraveraylar. Ha, bu yerimiz, bu yerimiz salomatlik kemamiz. Bu yerimizda nima qilinadi? Yozgi kunida, iyun oyida mana shu yerda lavanda festivali tashkil etiladi. Buning ichida shifobaxsh bo'lgan muzqaymoqlarimiz bor. Ya'ni o'sha lavandavli muzqaymoqlar. Bu shunaqangi muzqaymoqki, insonni o'sha asabiylik, stress holatlarini olib chiqadi. Ya'ni bosh miyada qon aylanishlarini yaxshilab beradi. İnsonni kayfiyatini ko'taruvchi muzqaymoq. Son. Jayinda da kelamiz, Xudo buyursa. Men shu yerda bir narsani so'rab qo'yaman, Sadarza. Mehrigiyo kompaniyasi bugungi kunda qancha gektar yer ishlatadi? Xo'p, Mehrigiyo korxonasi hozirgi kunda mana 92-yil tashkil topgan, 30 yillik faoliyatga, 30 yillik tajribaga ega hisoblanadi. Xalq tabobati yo'nalishi bo'yicha ishlaymiz. 500 gektarga yaqin yer maydonga egamiz. Hozirgi kunda 500 gektar deydi, tug'onlar. 500 gektar yer ishlatayotgan. Ha, 500 gektarga yaqin yer maydoniga egamiz. Hozirda mana shu 150 dan oshiq mahsulot ishlab chiqaradigan bo'lsak, barcha mahsulotlarni o'zimizni o'sha yer maydonlarida yetishtiramiz. Ya'ni barcha yetishtirayotgan giyohlarimizni ekologik, toza yer maydonlarida hech qanday kimyoviy o'g'itlarsiz, tabiiy bo'lgan ravishda yetishtiriladi. Büt prodüksiyonu şol yerde östürüp, öndürüp, onun tüşümün, onun şiresini alıp onun prodüksiyonu öndür östürdü, doğru? Kod üçünde. Barçası uzumuzdu. Yani biz mahsulotlarımız tarkibiga qo'shib yaptırgan giyoh ve o'simliklarni hiç qayerdan sotib olmaymiz ve uzumuz yetiştirip, uzumuz qadoqlab, xalqimizga taqdim etamiz sog'lomlashtirishlik maqsadida. Maşallah. Yaxshi. Buni olsak, men ko'rsatib qo'yaman. Bu lavanda. Aymağı? Plantasiyası. Plantasiyası, tuğandar. Lavanda plantasiyası. Cayında ayavay, adam köp gület bu zirge. Gelip, nar verip, cürüp, es alıp, bu zirge muz kaymak çip, susunduklar diye çip. Ayavay, bunda es alıp, sonun aurada cürüp yetişetti. Bu hazır, yemi... Şu kırkılıp dayarda alıp da dokuydu. Ha, bu siz yazdaki kelganingizda ham tanıştırıp o'tganmiz. Lavanda plantasiyamız. Xudo xohlasa, iyun oyida o'tgan yil 6-iyundan tashkil qildik lavanda festivalini. Bu yil ham xudo xohlasa yana ham kattaroq qilib tashkil qilish niyatimiz bor. Hozirda o'sha tayyorlash jarayoni, ya'ni o'sha bahor oyiga mana qirqib o'zini kerakli shakllarini berib o'tinyapti. Buni lavandani xususiyatlari shundan iboratki, insonni bosh miyada qon aylanishini yaxshilab beradi. Insonni har xil stress bo'lgan holatlardan olib chiqish xususiyatiga ega hisoblanadi.
har xil ruhiy tushkunlik holatlarida hidi shunaqangi priyatniki, yoqimliki, odam buni hidlaganda mazza qiladi, dam oladi, orom oladi. Yozgi kunida bo'lsa, mana shu rasa gullagan vaqtda, mana shu ko'rib turgan atroflaringizga stol, stullar qo'yinadi, kelib shu yerda mazza qilib, oilaviy bemalol hordiq chiqarishingiz mumkin. Jitta-jitta esalatding, ha? Ha. Mashalloh. Juda ham yaxshi ifori dilni yayratadi desa ham bo'ladi. Sonunda. Men joyinda kelib ko'rganimda, bu yerning damin tatib ko'rganimda, to'g'onlar, o'shunchinda elestetib o'tamda. Sonun. Bu lavandan uje baya qirqilgan ekan-da buni ular. Ha, bular o'sha kerakli shaklga berib olib chiqinyapti bu yerga. Keraksiz joylarini qirqilmayapti. Teplitsalar ishlayapti? Ha, hozirda bu yerga ham kiramiz. Issiqxona shaklida mana shu giyoh va o'simliklarni yetishtiramiz. Ya'ni tropik o'simliklarimiz ham bor bu yerda. Bu yerda ham yana bir bor aytib o'tishimiz kerak. Ayollarimiz uchun namozxonalarimiz tashkil etilgan. Kelib o'sha sayohatchilarimiz keladi yoki bo'lmasa turistlarimiz kelganda qulaylik yaratish maqsadida mana ayollarimiz uchun, erkaklarimiz uchun namozxonalarimiz tashkil qilamiz. Namozxonalar bor. Taharatxonalar menan-a? Taharatxona, hojatxona hamma sharoitlarini yaratyapmiz, xudo xohlasa. Mashalloh. Yaxshi. Buldagi erkaklar uchun, ayollar uchun namozxonalar, andan sirtqari bu yoqda buna daratxonalar bordiq uyushtirilgan, ankani joyning kuni, kuni sig'indan boshlab, shu maydan boshlab negiz bu yerga kelib boshlaydi odamlar. Albatta. Keyin bu yog'ini aytib o'tishimiz kerak, mana shu qatorni ko'rib turganingiz, goji. Goji daraxti bu Tibet mamlakatini eng mashhur qilgan mevalardan biri. Buni xususiyati shundan iboratki, insonni yoshartirish xususiyatiga ega. Organizmda qon aylanishini yaxshilab beradi. Qon kamligida juda ham yaxshi foydalari bor. Mana turgan goji-da? Ha, mana shu goji immunitet pastligida, oshqozon ichak kasalliklarida, yurak kasalliklarida, ayniqsa erkaklarimizda uchrayib turgan prostatit kasalliklarida o'zini juda ham yaxshi foydasini berib o'tadi. Buni iste'mol istagan odam iste'mol qilsa bo'ladi. Ya'ni sog'lom odam ham o'zini profilaktika qilish maqsadida iste'mol qilsa bo'ladi. Bu mana shu goji bizning mahsulotlarimiz tarkibida mavjud. Mana shu yoshartiruvchi daraxt desa ham bo'ladi. Mana shu mevalari mahsulotlarimizda mavjud. Yoshartira turgan xususiyati bor ekan-da to'g'onlar. Goji. Hozir bu yoqdan narigi tarafidan kiramiz ekan. Chunki yopiq ekan bu yog'imiz. Bu yog'i javob bo'lsa narag'idan kiratganmiz. Yuringizlar. Boraveraylik. Sardar bizni olib ketib o'tadi. Kirib ko'ringlar. Boshqacha daraxtlar o'sadi-da bu yerda-chi. Hozir shuning ichiga kiramizmi? Ha, buning ichiga kiramiz hozir. Bu yerda ko'rib siz chet el mamlakatlariga kelib qolgandek his qilasiz o'zingizni, chunki tropik o'simliklarimiz ham bor. Buna o'ngoqdagi o'sib turganlar nimalar bu? Ha, bularimiz mushmulla daraxtlari. Mushmulla? Mushmulla bu yapon urug'i deyiladi. Buni foydali jihati juda ham baland hisoblanadi. Buni iste'mol qilgan odamda yurak kasalliklarida muammo kam bo'ladi. Yurakni quvvatli qiladi. Yurakda qon aylanishini yaxshilab beradi. Qonni tozalashga ham mana shu juda ham yaxshi foydasini berib o'tadi. Hozirda ushbu mushmulla daraxtini barglari shu mehrigiyo mahsulotlarini tarkibida mavjud hisoblanadi. Buni o'ylaymi, ha? Zaytun daraxti mi o'g'li? Bunimiz mana zaytun daraxti. Shu bo'la? O'zbekiston iqlimida ham mana yetishtirilib kelmoqda hozirda. Zaytun bilamiz, juda ham foydali daraxtlardan biri. Hozirda zaytun daraxtini barglaridan mana shu mehrigiyo korxonasining mahsulotlarini tarkibiga qo'shib kelamiz. Buni eng yaxshi foydali xususiyatlardan biri qonni tozalab beradi. Qondagi zararli moddalarni tozalaydi. Har xil turli xil viruslarga qarshi kurashuvchanlik xususiyatini oshirib beradi. Ya'ni immunitet pastligida ham juda ham foydali. Immunitetni ko'tarib beradi. Ovqat hazm qilish jarayonlari, jigar faoliyati, jigarda qon ishlab chiqarish jarayonlarini yaxshilaydi. Sonim, bizda ham o'stirib kerak, virus o'stirib o'ndirib ko'rish kerak shu zaytun darag'ini. Zaytun daraxtining ko'chatlariga qiziqib turib, buni da bir eski qilib qo'ysangizlar bo'ladi. Balkim bizning klimatga to'g'ri keladi. Qo'qonga to'g'ri kelgan bizdan dela bayoq kun issiq yerlarga to'g'ri keladi deb o'ylayman, to'g'onlar. Bu qadar bir qiziqib ko'ringizlar. Taq, bu yoqdan kiradi o'xshaysiz, ha? Kelatasizlarmi, to'g'onlar? Kelaveringizlar. Taq, bu yoqdan kiradi ekamiz. Teplitsaga, plantatsiyaga kirib turasiz. Oho! Buna qaraqlar, tuğandarı. Buna qaraqızlar.
Önce bir başkaça ağlam da bu yerde. Bu yer, bana Mihrigiyo korxonasining asosiy plantatsiyalardan biri. Bu yerde şu tropik her xil giyohlarimiz yetishtiriladi. Men sizni şu asosiylari bilan tanishtirib o'taman. Qana, yuring-ku. Çünkü bu yerde juda ham ko'p giyohlar. Hammasi bilan tanishtirib chiqishga xudo xohlasa imkonimiz bo'ladi. Bu ko'rib turganimiz papaya daraxti. Buna papaya, buna? Ha, bu papaya daraxti. Bu foydali jihatini ham aytib o'tsam sizga, foydali jihati nihoyat yuqori hisoblanadi. Inson organizmida shu bo'g'imlarda yig'ilib turgan tuzlar, kalsiy yetishmovchiliklari, osteoxondroz, umurtqa grejasi, reumatizm, poliartrit kasalliklarida ham juda ham yaxshi foydasi bor. Ovqat hazm qilish jarayonlarini yaxshilab beradi, jigar faoliyatlarini, har xil bel og'riqlari, ichki shamollashlar, buyrak shamollashlari, pochkada yig'ilib turgan tuzlarga ham o'zini juda ham yaxshi foydasini berib o'tadi. Hozirda ushbu papaya daraxtini barglari Mehrigiyo mahsulotlarini tarkibiga, choyli mahsulotlar tarkibiga qo'shib kelinadi. Buna jaldiroqlar. Ha. Va mevalaridan asalli mahsulotlarimiz tarkibiga qo'shilinadi hozirda. Buna ul nimasi-kana papayani? Papayani mevasi bunisi, ha. Bu hozir pishib tugagan jarayoni, ya'ni o'sha dekabr hamda fevral oylarida rasa haligi pishgan davri bo'ladi. Eng ko'p pishadigan davr dekabr oyiga to'g'ri keladi bizning qilimimizda. Hozirda endi bahor oyiligi uchun endi gullash jarayoniga tayyorgarlik ko'rmoqda. U oldilarida o'zi g'unchalarini ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi nish urishni boshlab qoldi. Gullash jarayonini boshladi, xudo xohlasa. Buni ko'ktor pishilikda. Bular yo'q, endi pishadi bular. Ko'klar bu o'sha o'tgan yilgi hosilidan qolganlari biroz kichkinaroq bo'lib qolgan, lekin aslida ha, kattaligi 1 kilogramdan ham undan ham yuqoriroq holatida bo'ladi kattaligi. Ha, kattaligi eng cho'ngdir. Kattaligi bu shu oxirgi qolgan nimalardan, hosilidan biri hisoblanadi. Yaxshi. Bir qaraganda bu papaya darog'i negizi bunday hali palmaga o'xshab ketayotgan, biroq biroz boshqacharoq bari. Bu bizning o'sha eng yaxshi mahsulotlarimizdan biri Alato sokini tarkibida ham bor. Alato sokini tarkibida va detoksioma mahsulotlarimiz tarkibida ham bor. Bu adashmasam sizlarga begona emas, Alato degan siropimiz. Yosh bolalarda o'sha yosh bolalarda yoki yosh kattalarda ham, gijjalarda ham har qanday turini o'sha xaltasi bilan tushirish xususiyatiga ega bo'lgan mahsulotimiz hisoblanadi. Qurtlarni yaxshi tushiradi-da, Alato sostav. Tak, bu olib ketdi o'sha yerda, teplitsada sig'roq yerga kirdik. Tozalab tarta beringiz bizning. Hop, bu mana bu yerda mana nayza barkli ko'rib turganimiz, bu Arabiston xurmosi. Ya'ni roza yo Ramazon oyida barchamiz sevib iste'mol qiladigan ajva xurmosi. Buna u? Ha, mana shu. Xudo xohlasa inshaalloh. Buna olganda tug'andir, men o'tavereyman, ha? Buna ushildi? Ha, xuddi shunday. Ajva xurmosi, bu jang'ida egilibdi-ra negizi. Ha, xudo xohlasa mana shu yerga plantatsiya shaklida tashkil etganmiz. Hozirda bu tiplitsamizda bir qatorni egallagan. Inshaalloh bundan ham hosil olish maqsadimiz. Mashalloh. Yaxshi. Xudo xohlasa keyingi safar kelganingizda hosili bilan ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, buni qator egiltir, ajva xurmosi, ha? Buni shu Saudiyadan oldirgan o'xshaysizlar, ha? Ko'chatlarini, ha? Xuddi shunday. Ajva xurmosi. Ha, xuddi shunday. Mashalloh. Xo'p, bularimiz mana kofe daraxtlari. Ye, bayaq kofe darog'i ha? Kofe daraxti. Hozir u yoqqa borganimizda hosilini ham ko'rsatamiz. Bundan endi xudo xohlasa, mana shu mahsulotlarimiz tarkibiga qo'shish maqsad. Plantatsiya shaklida sekin-sekin rivojlantiryapmiz. İnşallah xudo xohlasa yana ham yangiliklarimiz ko'payadi. Kofe darog'i O'zbekistonda buna plantatsiyada kofe darog'ida o'sibotdi. Mana shunday imkoniyatlar. Buna cho'ngjal daraxtlar, ne daraxtlar bular? Xo'p, bularimiz banan daraxti. Banan ha bular? Banan daraxti, bu bananni ham eng oliy sortidan, Karalevskiy sortidan. Shu eng mazali bananlardan ichida eng mazalisi hisoblanadi, kalta-kalta bo'ladi. Bozorlarda ham eng oldi qatorlarda turadi bular. Bunun mömeleri pişip bitken de? Ha, hazırda pişip tükegen jarayonu. Ötken sefer yazda kegenizde korsatken idim rasali pişken jarayonunu. Oho! Mömeleri var bolcu. Buna bulacakta dağı. Çoğun cal bıraktım da ösüp durgan daraklar bunlar. Şu Sardar Aytkanday banan daraklar atı olanlar. Karalevski sort. Tak. Şu daraklar iken buna alacakta dağı. Siz Aytkanday hasılı menen dediniz, al hasılı degen, mömesi degen söz de bizde çi. Bu ne oldu? Bu şu kofe daraktımızı rasa hasılı getirgen demesi.
bir odadan ko'rsatishingiz mumkin mana. Sizga asta-sekinlik bilan pishirish jarayonida hozirda. Qarangizlar, bu shunday bo'lib pishib turibdi-ku. Bu shuni uzib, anan shuni qo'ldanib produksiyaga qo'shayotgansizlar-da? Ha, endi xudo xohlasa mahsulotlarimiz tarkibiga endi asta-sekinlik bilan qo'shish niyatimiz bor, xudo xohlasa. Hali endi rivojlantiryapmiz buni. Bu daraxtlarni o'stiribotganda sadirimiz. Bunday azot-pazot salaslarmi je to'lka ko'm qiq Jesemikçiler, kandı olur. Ha, bunda biz aytib o'tganimizdek mana Mehrigiyor korxonasi 2020 yılda eng katta yutuqlardan biri Amerika hamda Yevropa tomonidan berilgan organik sertifikati hisoblanadi. Bu organik sertifikatini ma'nosi shundan iboratki Mehrigiyor korxonasi yetishtirib turgan jarayonida ham o'zini mahsulotlarida shu yetishtirib turgan jarayonda ham ximiyaviy o'g'itlarsiz ishlaydi degani. Yani 100% ekologik toza. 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 Hiç qanaqa kimyoviy o'g'itlardan foydalanmaydi. Faqat shu biogomislardan nimalardan foydalanadi. Siz aytganingizdek, shu go'ng mahsulot mana shulardan foydalanib o'tinadi bularni. Biogomislar solinadigan, go'ng 40 deganda shunday narsalar solinadigan hech qanday bunday kimyosi yo'q, ximikati yo'q turganlar. Oshuning uchun organik deb ataladi. Bu yerdan o'ndirilgan produksiya Bundan jasalgan jalpa bayağı densoluğa paydalı produksiyalar bardıq organik. Organikalıq produksiya deb ataladı da. Organik bilamiz, nima desa bo'ladi. Organikda qadri shunaqangi narsaki, jahon bozorida ham bu eng yuqori polkalarda turadigan mahsulotlar. Ya'ni siz organik mahsulotingiz birinchi o'rinda turadi. Birinchi o'rinda sotuv borasida ham iste'mol qilishlik darajasi bo'yicha ham birinchi o'rinda, ya'ni inson salomatligi uchun ham bu birinchi o'rinda turadigan. Buni banan. Kelagik toza mahsulotlar hisoblanadi. O, banan. Ko'rdingizlarmi? Mana banan. Uja gullab memes cho'ngayotdi. Ha, xudo xohlasa mana endi gullab-gullab mevasini solish jarayonida inshaalloh yana biroz vaqtlardan so'ng pishish jarayonini ham boshlaydi xudo xohlasa. Karalevskiy sort. Mana ular limon o'xshaydi bular-a? Ha, xuddi shunday desak ham bo'lar edi. Limon ekan. Buna papaya. Ko'rdingizlar? Mümkün ya, üzülü kaldı o. Hala getirin ha. Sizge ağlas bunu, aka morgende. Buna, papayanı verir, şemesin, üzü aldık inşallah. Karmasam üzülü kaldı, bizki, bizim gelişimizde dayar bol turgan eken. Cakşı. Bir geki temel de. Uşunday, tuğandar. Biz uşunu körölü deyip, atayın şu kokongu geldik de, at arıtıp, yol karıtıp degende, vakit korotup, Salimjonda erişti varıp, anı maşinasına tüşüp alıp, granitsadan ötüp, vakit getirip, anan şu jaqqa keldik. Antkeni, biz şu bir gram dağı ximikatı yok, taza produksiyalardı, kanday jerde önöt, ösöt, anı kantip jasayt, anı kanday komanda kılat, uşul boyunca trengirek malumat bereli dedik de, jalpı malumat aldık tuğandar. Xudo xohlasa şu yoz oylarida iyun oyida chaqiramiz. Hammani o'sha Qirg'iziston, ya'ni qo'shni mamlakatimiz, yaqin do'stlarimizni mana shu yerga chaqirib o'tamiz. Kelib, mazza qilib, oilaviy dam olib, bizning o'sha shifokorlarimiz, professorlarimizdan o'ziga kerakli bo'lgan tavsiyalarni olib, tavsiyalarni olib, orom olib ketishlariga chaqiramiz. Xudo xohlasa yana kelsangiz yozda Xudo buyursa. Ha, lavandalardan bir orom olib ketasiz. Xudo xolasa, xudo xolasa. Hozir endi yo'l ochilib qolmadi. Yo'l ochildi. Chegaradan nari beri bemaralarla o'tavereyiz tug'onlar. Biroz kezek kutishi mumkin, kutishimiz mumkin, atak. O'tib ela tuz kelib ketsak bo'ladi. Negizi granitsadan o'tgandan keyin shu o'rta yursak 2 soatda do'stlik chegarasidan Qo'qonga kirib kelatganmiz tug'onlar. 2 soatda. 2 soatda kirib kelatganmiz. Xolasangizlar shu yerga kelib jerinden ko'rib tanishib ketsengizler deyip oladı. Qo'qon negizi mındayça aytqanda Kırgızstan'dan oşu seyahtı. Tamagashqa, meyman dostuqa mınday öte mani vergen şahar. Ayabay mınday jakşı şahar tuğandar. Men Qo'qonga mına ikinci yolu kelip atam. Qo'qonda mınday jakşı bilipdere kaldık. Oşon üçün eger kızıksanızlar şu jaqqa kelingizler mi o jigitler de çakırıp atat. Uzunuz, Xudo xohlasa sizga o'xshab kutib olamiz, chiroyli. Mana shu yerda bir aylantirib, sayr qildirib, xudo xohlasa xursand qilib jo'natib yuboramiz, xudo xohlasa kelgan mehmonlarni ham.
Bunlar Goji tuğanlar. Ben ötük Goji'ni dağı sizlere kürsat koyun. Cana gel atkanda kaysi Goji'ni ait batatıken deşinizler mümkün. Ben yakın... bunu kürsatmadım. Bu ne bu? Bu Rastorov şu usumligi. İyi, uşul bu. Bana şu Rastorov gelin, gelin, gel. Bu, bilemiz. Bunlar? Dünyada yagona hisoblanadi, jigar hujayralarini qayta tiklovchi xususiyatga ega hisoblanadi. Ya'ni o'sha jigar to'qimalarini tiklab berish xususiyati bor. Rastorovsha moyi ushidan chiqadi, rastorovsha yog'i, rastorovsha choylari, mahsulotlarimiz tarkibida rastorovshasi bor. Buni iste'mol qilgan odamda jigar tomonlama o'sha sog'lom bo'ladi-da. Ya'ni choyli mahsulotlarimizni shunaqangi muxlislarimiz bor, yil davomida o'zlari choy o'rnida iste'mol qilib yurishadi. Ularda bo'lsa qanday holatlar? Jigarlarida shu qon ishlab chiqarish jarayonlari yaxshi bo'ladi. Buni evaziga har xil hozir eng ko'p uchrayapti davleniya holati, yuqori qon bosimi. Buni iste'mol qilib yurgan insonda mana shu yuqori qon bosimi kuzatilishlik holatlari yo'q. Doimiy ichib yurgan odamda sog'lom, mazza qilib, sog'lom turmush tarzida bemalol yurish oladi. Buna go'ja? Ha, bu o'sha kichik sar-sar bo'lib pishadi. Qizil. Ha, qizil ha. O'tgan yilgi yig'inizda ham ko'rsatgan edim. Ha, bu o'sha Tibetda aytib o'tganimdek, eng mashhur qilgan mevalardan biri. Bu yerdan havo rayona, klimatiga, qo'qonga yaxshi tura kelar ekan. Ha, albatta, mana ochiq, hech qanaqangi issiqxona sharoiti kerak emas. Ochiq yer maydonida ham o'saveradi. O'saveradi. Buni o'zingiz misol ekib qo'yadigan bo'lsangiz ham, hovlingizga ham pishgan jarayonda terib qo'yib, quritib, mayiz sifatida ham qishki kunida ham iste'mol qilsangiz bo'ladi o'zingizning sog'ligingizga. Ya'ni immunitetingizni, quvvatingizni oshirgani, qon kamligiga, odamlar aytayapti, davleniya qayerdan kelib chiqadi? Mana buni iste'mol qilasiz. Mazza qilib, sog'lom. Buni mömesini jeganda, meyizdek qilib jeganda bir odam qancha uni yeyish kerak bir kunda? Bir kunda misol o'zi xohlaganicha tabi tortgancha 10-15 dona yoki bo'lmasa 5-10 dona ertalab choyda, abet vaqtida yoki bo'lmasa kechqurun, bo'lmasa bir marta yoki ikki marta yegani yaxshi. Yoki bo'lmasa shu mehrigiyo mahsulotlari tarkibida bor, tayyor. Mehrigiyo mahsulotlarini tarkibida bor, qo'shib qo'yganmiz. Ularda iste'mol qilsa ham bo'ladi. Misol har xil sharoitliklar bor, kimdadir yer maydoni yo'q. Yer misol kimdadir domda, har xil baland binolarda turishadi. Ularda imkoniyat yo'q, ekib parvarishlagani. Ular mehrigiyo mahsulotlaridan ham iste'mol qilib, mana shu goji ni shu ta'mini nima qilib ko'rishlari mumkin aslida. Buna lavanda bular? Bu ham lavanda ko'chat. Lavanda. Lavanda ko'chat ekan tug'andar. Yurgizlarmi qaytali tug'andar? Men barini ile ko'rsatdim o'xshaydi bu yerda. Sizlar qiziqqanlardan barini ile tortib ko'rsatdik. Endi aytaversa bu yerda ko'rsataversa ko'p biz 500 gektar yerning barligini bunday qidirib ko'rsata olmayotganmiz. Endi bu shu shaharning chekasinda har yerda da yerlaringizdir. Bu yerimiz hozir korxonani hududi. 27 gektardan ortiqroq. Bu yer. Ha, bu yerimiz. Hozir biz turgan joyimiz 27 gektardan ortiqroq. Qolgan yer maydonlarimiz boshqa viloyatlarimizda joylashgan. Ya'ni Namanganda, Chodakda joylashgan plantatsiyalarimiz bor. Andijon. Yaxshi ketadimi? Yo'q bo'lib ketdingiz-ku? Jon, men namoz o'qib chiqdim, asr o'qib chiqdim. Ha, mashallah. Bir menda ko'rsatmaysizmi, Sardor aka, bir asalda bir ko'rsatmaysizmi? Qanday o'ndirishlarini, o'sishlarini bir ko'rsatmaysizmi? Asalda. Qayoqda asal bor bu? Asal ari bor o'shaqda. Bormaylo unda. Yuraveramiz. Ari bo'lsa. Bu aytib o'tganimizdek, hamma mahsulotlarni o'zimizda yetishtiramiz. Ya'ni asal arilarimiz ham o'zimizda. Ha, bu yoqda. Ha, asal arilarimiz, chunki asalli mahsulotlarimiz ko'p. Lavandali asallarimiz bor, goji asallarimiz bor, imber asallarimiz bor va doktor Ali degan asallarimiz bor. Bu sog'liq uchun nihoyatda foydasi juda ham katta. Oshqozon ichak kasalliklari, oshqozon yaralari mana shularga juda ham yaxshi foydasini berib o'tadi. Bu mana shu sizga aytib maqtab o'tib turgan doktor Ali asallarimiz. Hozir mana asallarimiz turgan joyga, ha, boramiz bu yerga. Demak, sizlar jana asalni deb o'zingizdan o'ndirayotgansizlar-da, bo'ldi. Albatta. Yaxshi ekan-da, tug'andar. Büt narsani mehrigi o'z o'ndirayotgan. Jasab turib, uni chiqarib sotuvga qo'yot ekan-da. Salimjon aytganday, asallarinda ko'rib qo'yaylik. Yaqinlab kelajdamiz. Boya siz aytgan, bu daraq ekan-da, jana.
Muşmulla. Muşmulla plantasyası. Muşmulla plantasyası. Ooo, arılar çakıp taştavay mı? Yok, hazır. Siz korumasız, bu yüzyıllar çakmaydı sizi. Ha, sekeyim bari var. Ahoo. Yaxta. Yaşıkları tizip taştap durgu. Bana arılar hızlı gitti. Bu asal arılarımız, özümüzde şu ilmi hadımlarımız, şu nümelerimiz tamamından, özünün mütehessisleri var. Yani asaları parvarış dediğim mütehessislerimiz, bana şu yerde koyuşken, bana hazır korup durganız diye bahar ayıydı, hemen yollarımız gülleşine başladı. Bana şu tabii ravişte, gül şirasından asalları yığadı. Ve bana lavanda güllegen vakti, lavandanı gülden asal yığadı. Bu asal nimasi bilan ajralib turadi. İnsan asab tizimini tinchlantiradi, lavanda asali. Bosh miyada qon aylanishini yaxshilaydi. Stress holatlari, yuqori qon bosim holatlari, ovqat hazm qilish jarayonlari, oshqozonda shu yazva deyiladi, yazva bo'lib qolish holatlari, yara holatlariga juda ham yaxshi ta'siri bor buni. Sog'lom odam ham immunni kasal bo'lishlikni kutishlik kerak emas. Sağlam odamın uzunu profilaktika qilish maqsadida bemalol iste'mol qilishi mumkin. Yani biz nima qilamiz? Qachon kasal bo'lamiz? Keyin doktorga boramiz. Yiqilib qolganda boramiz. Ha, yiqilib nimaga? Nasilkaga tushganimizda keyin doktorga boramiz. Ha, nima keragi bor? Undan tabiiy narsalardan foydalanib, o'zimizni sog'lom qilib yurganimizga nima yetsin? Oldini olib turgan hojat yetpaydi. Kasallik kelganda davolagandan ko'ra oldini olgan ming chandan arzonga tushadi. To'g'ri. O'zi ham qiynalmaydi-da. To'g'ri. Sog'ligi bo'yicha. Buni daraxtlarim ne daraxtlar bular? Bularimiz atirgullarimiz ham bor, atirgul plantatsiyalarimiz ham bor, boshqa boshqa nimalarimiz ham bor. Aralash ekan-da negizi. Bu daraxtning o'simliklarning oyoq turi ko'p ekan bu yerda. Yaxshi, yuring ham, ketib qolay. Arilar juda sekin javusha boshladi. Qo'rasiz saqadi. Qo'lda haydasiz saqadi o'zi. Jiz etib chaqib olganim, ikki ko'zim shib, boshqa kirib bormayin. Tak. Tug'andar, shunday bo'ldi bu joyga. Uydagilar ham tanimay turmasin, tan sizni. Kim kelib qoldi ekan? Chaqolgandan keyin. Shunday. Tug'andar. Mehri giyo deb ele negizi mana deyarli 2 yilga yaqinlab qoldi. Shu kompaniya turali biz ardaimday har 3 ayda, har 6 ayda, kede 4 ayda ma'lumot berib turamiz sizlarga. Antkeni men ushul plantatsiyaga, ushul yerga o'zim putim bilan kelib, o'z ko'zim bilan ko'rib anan sizlarga ko'rsatib o'tam to'g'andar. Antkeni bu jigitler aytqanday, komanda aytqanday, produksiyaga 1 gramdagi kimikat qoşulbayt, 100% ekologiyalik taza produksiya ekendigin mana öz közümüz menen körüp turabız tuğandar. Komanda da ayabay jakşı. Biz murda kelgende jana Ali Jon aka özü da kütüp algan bolçu. Al kişi jakşı den soluğu? Ha, jakşı. Ha, jakşı. Salam aytıp koyasa. Evet. Xudo xohlasa. Sizga rahmat anda. Yana bir bor kelishlaringizni so'raymiz. Yozda xudo xohlasa butun Qirg'iziston yaqin do'stlarimiz bilan bor joyini ko'rsatib keldikmi? Bo'ldi, yaxshi bo'pti. Rahmat sizga. Bu yigitga rahmatlik bildiraman. Siz qolib ketdingiz o'xshaydi. Ko'z o teplichaga chayin borib, banangga chayin ko'rib keldik, kofe darag'ini ko'rib keldik. Buni aytib yüzüp ta geldim. Apa ne yüzüp aldınız mı? Yüzüp. Apa öyle yüydüler. Valla çakı menen, bıçak menen kesip öyle bölçeyiz yani. Kulak alasa. Apa yani kütüp. Apa ya kütüp duruşken eken bir adı. Kolların değmesinden ucu zülüp kollar geçti. Yaşı bu. Şunday oldu. Yemi ne deyiz? Kaytalı ya. Valla. Anan, hurmatu mekendeşler. Bizim görüşür. Bu yerde mana Sardar Mirza menen alacakta Hacı Murat Akavsk aytıp körsötüp berdi. Bit prodüksiyalar da aytıp berdi. Plantasyanı kıdırıp körsötüp berdi. Anan emi kanda kızıktuğu sorular bolsa biz ekranga telefon numaralarını yazıp koyup atabız. Şu Selimcan'ın komandasının telefon numaraları ekranda yazılıp durat.
любой вопросту, любой сурооно берсеңиздер, түнүгүнү жооп берүүгө даяр. Иншааллах. Дарегиңизди айтып койсоңуз. Дарегибиз Ош шаары, Мамажан көчөсү, 65-үй, Бөйжөл, Эски корзинка магазин. Эски корзинка магазин. Ошол жерден 100 метр ичкери киребиз, э? Светофордон, Гайсын салайдан келгенде светофордон сол жака бурулат. А, Горгайдан келгенде светофордон оң жака бурулат. Базардын ичинен чыга турган болсо түз өтөт. Түз өттүрлө 100 метр жүргөндөрү. Ошо биздин дарек Мехрикио. Жакшы. Аны дагы бир келеки апталарда биз кол тийгенде, балким Орозонун ортосундабы бир убакыт болгондо барып ал жерде дагы дүкөндөгү жаңы продукцияларды дагы тартып көрсөткөн аракет кылабыз. Биз менен чогуу болуңуздар, эч кимиңиздер, оорубаңыздар, ден соолукта болуңуздар. Негизи Сардар мырза айткандай, жыгылып калганга жетпейли туугандар. Биз ден соолугубузга алдын ала кам көрөлү. Алдын ала кам көрөлү, алдын оорунун алдын алып туралы. Албетте. Ошондо Аллах таалам күч кубат, ден соолук берсе көп жашайбыз иншааллах. Анда мен сиздер менен коштошом. Сизге да ыраазычылык билдирем, сизге да ыраазычылык билдирем. Биз бүгүн Кокондо конок болуп атабыз туугандар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Рахмат.